Assalomu alaykum Sport Suz sayti va YouTube kanalining qadrli kuzatuvchilari. Bugun xabaringiz bor, Nasaf jamoasi Bahraynda Afrika Kubogi final bosqichidan o'rin olgan bahsda Al Muharraq jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Bugungi uchrashuv oldidan bizda ko'rsatuvimiz mehmoni bor edi. Mehmonimiz kelguncha hamkasbim Yahyoxo'ja aka Ulug'xo'jayev bilan birgalikda o'yin haqida o'z fikrlarimizni bildiramiz. Keyin esa mehmonimizga navbat beramiz. Mehmonimiz Nasafning o'sha tarixiy g'alabasida ishtirok etgan, qatnashgan darvozabon Murodjon aka Zuhurov bo'ladi. Mehmonimizga kelguncha yaqinda keling o'zimiz final oldidan fikrlarimiz bilan o'rtoqlashsak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'ylashimcha Murod aka Zuhurov bilan bo'ladigan suhbatimizdan avval Nasaf jamoasining raqibi haqida biroz suhbatlashsak o'rinli bo'ladi, chunki baribir mehmonimiz kelganda asosiy urug'i o'sha o'tmishdagi g'alabaga qaratiladi baribir. Shu bois bugungi uchrashuv haqida manimcha fikr bilan boshlashimiz adolatdan bo'ladi. Bugungi jamoa Nasaf jamoasining raqibi Muharraq haqida efirdan bilan suhbatlashdik. Shu o'yinlarni ko'rsatdim, bittikda kadrlarini. Juda murakkab raqib. O'yin jihatida emas, biz futbolimizga doim qiyinchilik tug'diradigan narsalarda bo'lib kuchlidi. Psixologiya. Kichik epizodlar, hakamga bosim o'tkazish, simulyatsiya, aktyorlik, natija uchun o'ynash. Masalan, biz shu mana shu aspektlarda biroz oqsaymiz-ku futbolimizda. Faqat nasab, butun futbolimizda masalan, chiroyli masalan, oxirgi o'zbek futbolida simulyatsiya ishlatishi zo'r bo'ladigan futbolchi bu Aleksandr Geynrix. U ketganiga qancha bo'ldi? Undan keyin biror tunaqa kirib nimadir ishlaydigan, kartochka ishlayveradigan raqib zarariga unaqa futbolchilarimiz yo'q. Bunaqa tiqilyapti, anaqa Muharraq. Bosh murabbiy ham kerak bo'lsa qizil kartochka ishlab olaveradi. Jahli chiqsin. O'rtaga tushunmadi, Ro'zmir Berdiyevga borib provokatsiya qilishi ham mumkin, men unga ishonaman. Jamoa haqida men cho'zmayman, qisqa nomda tushuntirib beraman. O'yin uslubi tushib, Nasafga o'xshash, lekin juda palapartish jamoa. Unaqa bir chizig'ida himoyalanishdi ham, unaqa qotirmaydi, pozitsiya hujum ham juda unaqa zo'r emas. Bularning yutug'i o'sha. Har bir epizodni oxirgacha o'ynaydi. Tub uchun ko'rasizda ham oxirgacha boradi. Etadi, great da kansar. Oxirigacha o'ynaladi ularda. Va bundan tashqari yana eng katta ustunligi baribir o'z uyida bo'layotgan. Stadion atmosferasi, chunki Bahrayn o'zi kichkina davlat bo'lsa ham juda futbol yaxshi ko'radi xalqi. Birlashgan Arab Amirliklarida keskin farq bo'ladi bu daraja, bu jihati bilan. Muharraq bo'yicha aytib o'tgan 34 marta Bahrayn chempioni. Zeriksa Bahrayn chempioni bo'lavergandi bu komanda. 33 marta kubok olgan. Bo'ldi, yo'q, aytmayman. Shu 30 ga yaqinlashib qolgan sovrinlari ham. Afrika Kubogida ham. Afrika Kubogida 2008 yilda g'olib bo'lgan bo'lsa, 2006 yilda finalda Faysaliga mag'lubiyatga uchragan. Lekin gap bugun u haqida emas, gap tarixdagi bu jamoa haqida emas, gap bugungi Al Muharraq haqida ketar ekan. Alhamdulillahni jamoasi qaysidir ma'noda Osiyoni Atletico Madrid desa bo'ladi. Atletico Madrid singari ijrochilari bo'lmasa ham, uslubi shunaqa. Anti-futbol. Nima qilsa qiladi, raqibga o'ynagani belgili. O'zi ham o'ynamaydi. Raqib ham bermaydi. I plus men nimadan cho'chiyotganim, o'sha jamoani provokatsiyasi, o'sha bir 2 kun mol o'tirganimizni ko'rsatdim-ku, qana kartochkalar ishlatganimni. Undan juda xuddichi bular hammasi o'sha san'at va teatr kollejini bitirgan bolalarga o'xshaydi. Qiqirib, baqirib, voy do'st, deb ko'rgan odam joni chiqadi deb o'ylaydi ularni. U shunaqa jamoani bilasanmi, masalan 2000-yil boshlarida, keyin 2010-yil yilgacha arab futboli bo'lardi. Toshkentga keladi, bitta gol uradi, yotadi. Qiynaydi, vaqt cho'zadi, amallab natija qilib ketadi-yu. O'yin bilan masalan bu tendensiya tugadi, chunki Saudiya, Qatarlar trenddagi futbolga o'zini urdi. Saudiya ham, Qatar ham Yevropani istalgan jamoadir. Qatar Janubiy Amerika o'sha Shimoliy Amerika chiqqanda zo'r o'ynadi, guruhdan chiqdi, chorak finalgacha bordi va teng uslub zamonaviy ko'rindi. Bahrayn unaqa emas. Bahrayn o'sha biz bilan 2007 yilda adashmasam bo'lgan Osiyo mana yili muhim emas, o'sha bizni yutgan play-offda 2-2 bo'lgan o'yinda penaltilarda yutgan. O'sha Aloh Xubaylilar o'ylagan Bahrayn uslubi bilan bir xil o'yin. O'sha qo'pol bo'lsa ham aytaman, iflos futbolda bu. Bu futbol emas, anti-futbol. Anti-futbol. Bu nimaga? Men qo'rqib turibman, loyim Nasaf jamoasi bu provokatsiyaga uchmasin, yoshlar bu narsaga e'tibor bermasin. Juda ham mana shu jihatlari ushla. Agar biz bu uchrashuvda g'alaba qozonib qolmoqchi bo'lsak, o'zi aslida raqibning darajasi, solishtirishcha aytaman, Qizilqumnikidan past o'yinning darajasi. Lekin futbolda faqat futbol o'ynalmaydi, de maydonning ichida boshqa aspektlar bor. Masalan, jamoaviy duh,
ishonch o'ziga bo'lgan. Bu borada raqib kuchli. O'sha natija uchun birlashadigan sobrinni deydi, yig'iq jamoa bo'ladi, o'sha sobrinni futbolchilar ham taranniy o'ynaydi, hammasi o'sha tomonlari zo'r. Lekin agar solishtirsak, bog'lamlar, masalan, bog'lamlar o'rtasidagi, chiziqlar o'rtasidagi bog'lamlar haqida gap ketsa, nasab bir klass baland. Qarshi hujumga chiqish tezligi nasab bir klass baland. Futbolchilarni o'zini, nasab bo'lsa-da, o'zini texnikasi bilan ularni solishtirsak, biz ikki bos balandmiz. Aql bilan o'ynaladigan zamonaviy futbol haqida gap ketsa, nasab baland. Lekin o'sha futbol maydonining ichida bor, lekin u qadar ko'zga tashlanmaydigan boshqa narsalar ham bor. Yakka kurashlar, ruhiy holat, atmosfera, ishonch, mana bu narsalarda tajriba eng muhim tajriba. Mana bu narsalarda muharrikda ustunlik bor. O'yindan oldin ikki jamoani ham imkoniyatlarini 50-50 baholagan bo'lardim-u, lekin klass jihatdan nasab balandligi uchun mana nazimda 60-40 ba'zi nasab bu uchrashuvda favorit. Va favorit bo'lganining sababi mana shu kuchliligi. Endi nasabdan talab qilinadigani chiqib qahramonlik ko'rsatish kerak emas. Nasab al-Hilolga yoki Al-Nasrga qarshi o'ynamaydi. Nasab chiqadi, shart chiqishi kerak va o'zini o'yinini ko'rsatsa bo'ldi. Bo'ldi chiqsin. O'sha Stanoyevich uzoqda tepadimi, tepsin. Norchayev oldinga ochiladimi, chiqsin. Oybek Bozorov fint qiladimi, qilsin. Bo'ldi, cho'chmaslik kerak. Agar nasab birinchi gol uradigan bo'lsa, men aniq bilaman bu o'yinda biz yirik hisobda g'alaba qozonamiz. Chunki raqib jamoasining ikkita markaziy himoyasi juda ham qo'pol xatolarga yo'l qo'ydi. Bu jamoa o'sha guruh bosqichida Falastinni jamoasiga yutqizgandi. Juda bo'sh himoya bo'lsa, juda past bo'yli ikkita sentralni forward centralization deydi, markaziy himoyachi va bittasi oxirida qolmaydi, ikkalasi ham darvozabonni oldida turadi. Bunaqa mana pasta shaveladi, samoyi masalan, Umar Yashmurodov bo'ladi, long bolda tashlaydi uzoqqa, aniq uzoq masofaga pas. Unaqa yo'q. U o'sha ikkita himoyachi turadi, bo'ldi, qotadi. Uslub juda ham eski. Buni nasab men boshqacharoq tushuntiraman. Agar bu Afrika Kubogining finali bo'lmaganida, o'rtoqlik o'yini bo'lganda nasab 10-0 yuta oladigan jamoa. Lekin bu yerda nasab Afrika Kubogining finali bo'lganini qo'shsak, 5 ta golni ayiramiz, majburmiz. Chunki bu final va cho'chiydi. Borini ko'rsata olmayman, yosh jamoa. I plus mehmonda bo'lgan 3 ta golni minus qilamiz, 2 ta gol qoladi, men o'ylashim uchun 2 ta to'p farqi bilan nasab bu o'yinni g'alaba qozonish kerak, agar klassini ko'rsata olsa. Endi bu yoq tomoni ham bor-da, masalan, mayda fulgani ko'paytiradi, aniq. Chunki tezlikda yetolmaydi. Raqib muharrak nasabga to'p bilan futbol sani yurish emas, o'yinni tezligida yetolmaydi, tempga dosh bermaydi. Mayda fulga ko'p qoladi, urush janjallar, to'polonlar, timoli mana bosdi, mana var ishlayapti-ku. Var ishlaganim uchun endi mayda fulga ko'paytiradi, qo'pol o'yin bo'lmaydi bu, aniq. O'shaning uchun bugun nasab jamoasiga metin asab tilayman va juda ham sovuqqonlikni tilayman. Bu sovuqqonlik asab mustahkam bo'lsa, klass shunda ko'rinadi. Sizda qanday fikr bu o'yin haqida? Siz hozir nasabni raqib Al-Bara haqida shunaqa faktlar berdingizki, uni o'yinni tushuntirib berdingiz, uni murabbiy o'zi ham hayron qoldi kerak, biz shunaqa futbol o'ynaymizmi? Bu hayron bo'lmaydi, bu qarashi bu bola bizda qatnashmaydi, yig'iladi, qaralar edi. Nasab raqib haqida emas, nasab haqida gapirsan. Nasab jamoasini o'sha kuzatgani, qarshiga bordik, kuzatdik, hammasida kayfiyat yaxshi, murabbiyda ham afsuski, ayni sabablarga ko'ra muxlislarni jurnalistlar olib keta olmadi. Siz ham olib ketdingiz. Biz ham boradik, bahaya keta olmadik. Hop, nasab jamoasi oxirgi o'sha finalga finalgacha bosib o'tgan yo'lni qarasak, oxirgi ikkita o'yin bor edi. Turkmanistonning Ahal va Liman jamoalariga qarshi. O'yin uzoq boshlayapti, jamoa gollar urib olyapti, lekin ikkinchi bo'limda o'yinni tashlab olyapti. Limanga qarshi ham, Ahalga qarshi ham xuddi shunaqa bo'ldi. Ashu oxirgi muxlislarni ham qo'llab-quvvatlashi o'yinda chirizlar bo'lmay aytib ketishmoqda. Bitta gol urib yutib ketyapti, yo penalti bo'lyapti yoki oxirgi daqiqalarda qanaqadir gol bo'lyapti. Limanga qarshi ham hattoki o'sha qo'shimcha bo'limlarda Kaldurovichning gol evasiga yutib ketishdi. Xo'p, bitta shu minus tarafi u yerda endi bu safar raqib finalda mezbon, u yerda Bahraynda muxlislar stadionni to'ldiradi. Ana shu narsa futbolchilarga bosim yuklamasa, aytganingizdek nasab o'zini o'yinini ko'rsatsa, ularni markazda ishlasa talab qilinmaydi. O'sha avval Superligada qanday bo'lsa, xuddi shunday bo'lasiz. Yana bir narsa aytdingiz, Al-Qarab Osiyoni Atletikosi dedingiz, Superligani sudyonasi.
Xuddi shu supergan sudya narsa, o'sha maydaforlar xuddi shunaqa o'ynaydi o'yinni. Alparaxt o'yinini yaqinda ko'rgan chiqdik. Xo'p, nasafda yo'qotishlar bor. Markaziy himoyada qismda Alqulov o'ynamaydi. Darvozada Umidjon Ergashev turadi bu safar. O'sha guruh bosqichida umuman gol o'tkazgan Abdulloh Ne'matov endi yo'q. Abdulloh Ne'matov uchun mavsum tugadi. Juda sovuq eshitadi. Abdulloh Ne'matov endi yo'q. Yo'q, uning borgan, rangi borgan maydonga tushmaydi sababi o'sha jarohat. Oybek Bozorov va Norchayev sanoyichlardan o'sha kutamiz. Bugungi uchrashuvga taxminingiz qanaqa, natija borasiz? Oson bo'lmaydi, qiyin o'yin bo'ladi, shu bitta yoki ikkita to'p farqi bilan yutsa kerak. Lekin har narsaga tayyor turish kerak, murabbiylar o'sha qo'shimcha bo'limlarga ham, penaltilarga ham hammasiga tayyor turish kerak. Aha, lekin ma'lumotlashim bo'yicha bu o'yin ma'lum birinchi golgacha bo'ladi. Ha, aytganingiz, agar raqib birinchi gol uradigan bo'lsa, narsaga yanada qiyin bo'ladi. Men cho'chiyotganim, mana kecha Lutfulla Toraev bilan suhbatlashdik-ku, intervyusi chiqdi, yozma intervyu. O'shanda aytib o'tdik Lutfulla Toraev. Mana shu joyi ham sal odamni cho'chitdi, xavotirga solibdi. Nima dedi? Deb Lutfulla Toraev javob berdi-ku, avvalgi nasaf bilan hozirgi nasafning nima farqi bor deb so'raganingizda u aytdiki, oldingi nasafda tajribali futbolchilar ko'p edi va bu nasaf yosh jamoa. Lekin farq shundaki, oldingi nasaf ishtirok etgan Afrika Kubogining darajasi hozirginikidan ancha past edi. Bundan ko'rinib turibdiki, mana bu hozirgi nasab jamoasini nisbatan tajribasi kamroq futbolchilari bundan 10 yil avval erishilgan natijani tajribali futbolchilar bilan erishgan bu narsa. Undan ham qiyin bo'ladi. Birinchidan tajribasi kamroq futbolchilar va undan status allaqachon o'sib ketgan turnir final. Men o'ylashim bo'yicha 10 yil oldin olingan sovrinni hurmat qilaman. Lekin fikrim bo'yicha bugungi nasaf agar masalan nasib qilsa, iloji nasib qilsa birga boramiz, qarshi kutib olamiz yigitlarni. Kubok bilan qaytishadi, men bunga ishonchim komil, inshaalloh. Qaytib kelishsa, shu ikkita kubok turadi, bu yo'q-mayo. Men o'ylashim bo'yicha, mana bu yil olinganimiz hammasi baland bo'ldi. Chunki nasab o'sha yili qolgan edi, nasabda pul ko'p edi. Akademiyada nima nasab bu legionerlar. O'sha paytdagi bu bomba jamoa edi. Periplyotkin Litvamida, Latviya mush terma jamoa a'zosi edi. Masalan, Boshkov ichida topovoy legionerlar va zo'r murabbiy Ukrainalik Andrey Dmyanenko bu o'sha Dinamo Kiyevdagi afsona bo'ldi. Sobiq Sovet davlatlari ichidagi barcha yaxshilaning bu inson bu Sobiq Sovet davlatlarini Mirjalol Qosimovdi Dmyanenko. Barcha taniydigan yulduz futbolchi. Va bunaqa imkoniyatlar bilan, bunaqa baza bilan olingan Afrika Kubogiga oldiga qo'yamiz. Qarz. O'zining akademiyasi, 23 yoshgacha bo'lgan bolalar, hammasi deyapti. Bu chiqib 25. Soddaroq qilib aytsak, mahalliy bolalar bilan borib yutib kelmoqda. Endi Lutfulla Toraev aytganidek, 10 yil oldingi bu uch qoldi. Yutishdan ko'ra hozirgisi murakkabligini inobatga olsak, nasab bu sovrinni yutib, o'z-o'zidan o'zini oldingi rekorddan-da yaxshiroq natija qayd etdi. Bu aniq, chunki buni salmog'i baland bo'ldi. Chunki bu yigitlarimiz bilamiz, Mavsum boshida Shohmalik Komilov, Husayn Norchayev degan futbolchilar borligini biz bilmasdik. Hattoki o'sha Bobur Abduxoliqov ketgandan keyin nasab kim o'ynaydi? Kim o'ynaydi hujumda degan. Hatto nasabni o'zini muhofazaqam. Norchayevga mana o'zi Afrika tayyor qilib qo'yibdi to'plarni sovrin. Biz bir yil oldin bu yigit kimligini bilmas edik. O'zbek Berdiyevga rahmat, terma jamoa tushib gol uryapti bu yigit. Va qaysidir ma'noda Eldor Shomurodov o'ynamasa, Husayn Norchayev boru deydigan fikr ham paydo bo'ldi. Bu yaxshi. Aytmoqchi bo'lganim, bu nasab agar bu kubok olib kelsa, shaxsan men uchun 10 yil mahorat qilaman. Hozir o'zlar kelsa ham mehmonimiz o'liga aytib o'tirasiz. Lekin oldingi 10 yilgi 10 valgi sovrindan ko'ra bunisini qadr baraman. Yana takrorlayman, pul yo'q, murabbiyni qiyinchilik davr jamoasi uchini uchiga qilib yetkazdi. Moliyaviy ahvolni masalan ko'rdik, nasab jamoasi murakkab vaziyatlar, hakamlar bilan voqealar masalan bir muncha oldin kelishilgan o'yindagi ishtirok etishga harakat qilgani uchun jarima og'ir mavsum bu. Koronavirusdan keyin chiqdi, bo'sh stadionlarda o'ynadi bu finallarni, chorak finallarni va buni bugun finalda. Men o'ylashim bo'yicha nasafi bugungi nasaf 10 yil avvalgi nasafdan-da kuchliroq, irodaliroq va haqliroq g'alaba qozonishga va nasib qilsa bu sovrinni olib kelishsa Husayn Norchayev bilan katta intervyu tashkil qilamiz. Yahoki ushbu uchrashuv haqida futbol mutaxassisi Alisher Ekinbayevning ham fikrlari bor. Afsuski texnikalarimiz
Jahon chempionati Belgradda bo'lgani uchun videoga jonli efirda olib chiqa olmadik. Ularni ovozini siz aziz muxlislarga qo'yib beramiz. Final oldi fikrlar. Mashaning kim bor? Uzr, mana endi bo'shadim. Shuning uchun video bo'la olmayman, qila olmayman. Faqat shunaqa javob beraman. Manimcha Nasaf ertaga sizlarda bugun bo'lsa kerak bizada haligacha ertaga imkoniyatlari juda yuqori, o'shuning uchun manimcha favoritam hisoblasak ham bo'ladi. Va qiyin, lekin g'alabani qozonish kerak. 10 yilga oldin chempion bo'lgan Nasaf jamoa ko'proq o'sha tajribali va hattoki legionerlar ham ko'proq edi. Ularga tayanib o'ynagan edi. Hozir esa sal bo'lsa o'sha yoshroq jamoa, juda ham yoshroq, juda ham yosh deyish mumkin va unchalik legionerlarga tayanib kelmaydigan bo'lsa, asosan o'sha mahalliy futbolchilarga tayanib o'ynaydigan o'sha jamoa bo'lib qoldi. Bunisi ham bir tomondan yaxshi, chunki manimcha byudjetlari ham 10 yildagi oldin hisoblasak, solishtirsak, manimcha bu yilgi byudjeti sal kamroq bo'ladi. O'sha 11 yil oldingi 10 yildagi oldini bilan, demak, o'sha kamroq byudjeti bilan ham deyarli bir xil natija ko'rsatish mumkin deb bizaga namuna beryapti. Bugungi kungacha Nasaf hali faqat 100 ming dollar yutgan Afrika kubogida, chunki hamma o'sha mintaqaviy chempionlarga Afrika 100 ming dollardan to'layapti. Masalan, Muharraq unda oldingi o'yinda Kuvayt jamoasini yutgandan keyin g'arb zona, o'sha g'arb mintaqada chempion bo'lgani uchun ular ham 100 ming dollar yutgan. Gonkong jamoasi, ular o'sha guruhda, chunki sharqiy mintaqada faqat 4 ta jamoa qatnashganligi uchun o'sha guruh g'olibi mintaqa chempioni hisoblanadi va ular o'sha guruhni yutgandan keyin 100 ming dollar yutgan edi. Hindiston Mohan Bagan o'sha Nasaf yutgan jamoa, yana bitta jamoa o'sha Nasafga yutqizgan yana bitta jamoa, ular ham guruhni yutgandan keyin, chunki janubdagi mintaqada bitta guruh bo'lgan, shuning uchun ular o'sha faqat guruh yutgani uchun 100 ming dollar yutgan. Demak, masalan, Bahrayn jamoasi guruhni ham yutgan, guruhdan keyin yarim finalda ham o'ynagan, mintaqaviy yarim finalda, keyin o'sha mintaqaviy finalda yutgani uchun faqat o'shanda 100 ming dollar yutgan bo'lsa, Nasaf guruhdan keyin yana bitta final o'ynaganligi uchun yana 100 ming dollar yutgan. Qolgan jamoalar esa o'sha sharq va janub, ular guruhlarni yutgani uchun 100 ming dollar olgan. Mana endi Muharraq va Nasaf o'zaro deyarli 2 milliondan oshiq pulini hisoblash kerak. Yutgan jamoa 1,5 million oladi, yutqizgan jamoa 750 ming oladi. Demak, minimum yutgan o'sha Nasaf yutqizsa ham, demak, minimum o'sha mukofoti 850 ming bo'ladi. Agar xudo xolasi yutsa, demak, jamoa umuman 1 million 600 ming bo'ladi o'sha yutgan pullari. Ruzikul Birdiyev shogirdlari Afrika Kubogida chempion bo'lsa, ular chempionatda va kubogida ko'rsatgan natijalariga qaramasdan keyingi chempion ligada play-offda qatnashadi va ular o'sha O'zbekistondagi ikkinchi jamoani, masalan, kubokni Nasaf emas, boshqa jamoa yutsa, Paxtakordan tashqari, o'sha Paxtakor va Nasafdan tashqari yana qanday jamoa yutsa, ularni o'rniga chempion play-offda qatnashadi. Demak, hozir Nasaf o'sha Muharraqni yutsa, chempionatda va kubokda ko'rsatgan natijasiga qaramasdan, qat'iy nazar, ular baribir chempionlikka to'g'ridan-to'g'ri yo'l oladi.
uchinchi jamoasi, masalan Paxtakor Nasafdan tashqari yutgan jamoa, kubokni yutgan jamoa yoki chempionatda ikkinchi o'rinni olgan, agar Nasaf ikkinchi bo'la olmasa, yoki uchinchi o'rinni olgan, agar Nasaf ikkinchi o'rinni oladigan bo'lsa, demak o'sha jamoa, uchinchi jamoa, ular OFK kubogida poylab o'tirishadi. Xuddi Nasafdagidek, o'sha esingizda bo'lsa, Nasaf bu mavsumni boshlanishda AGMKni natijalarini kutgan, AGMK o'sha playoffni yutgandan keyin, guruhga chiqqandan keyin, faqat o'shandan keyin Nasaf OFK kubogida qatnashgan. Agar keyingi yil Nasaf o'zi playoffni yutqazsa, xudo ko'rsatmasin, lekin yutqazsa, playoffda guruh bosqichiga chiqmasa chempion ligada, demak o'shanda uchinchi jamoa, O'zbekistondagi uchinchi jamoa OFK kubogiga qatnashmaydi. Nasaf playoffda yutqazgandan keyin, demak ular OFK kubogiga qaytishadi. Keyingi mavsumlarga, demak 22 yilga kvotalarimiz o'sha, bitta to'g'ridan to'g'ri guruhda, bitta playoffda va bitta OFK kubogida, lekin OFK kubogida ular poylab o'tirishadi, lekin 23 yildan boshlab deyarli aniq 2 plus 2 bo'ladi. Demak ikkita guruh to'g'ridan to'g'ri, ikkita jamoa to'g'ridan to'g'ri guruh bosqichida qatnashadi, ikkita jamoa esa playoffda boshlashadi va har yili bundan keyin har yili kvota o'zgaradi. Alisher Ekinbayevning fikrlarini ham eshitdingiz. Keling, albatta bugungi o'yinda nima deb o'ylaysiz? Kim qahramon bo'ladi? Kim o'yinning eng yaxshisi bo'ladi? Mag'lubiy Bozorov deb o'ylayapman. Chunki Oybek Bozorov butun turnir davomida harakat qildi, lekin birorta yorqin o'yin o'tkazmadi. Yaxshi o'ynadi hammasi, yorqin o'ynadi. Men o'ylashimcha, Oybek Bozorov haqli bu finalni o'zini tarixda o'zi bilan eslab qolishga. Chunki 10 yil avvalgi finalda ham Artur Gevarkan eng yaxshi o'yinchisi bo'lgan turnirda va bugungi Nasafi haqiqiy Gevarkani bu o'zi Gevarkani desam kimgadir erish tuyulishi mumkin, lekin qarshilik muxlislar Artur Gevarkani qanaqa hurmat qilganini va uni Mansur Zulberdiyevdan ko'p eshitganman. Barcha zamonlardagi eng yaxshi legionerlardan biri deb hisoblaydi Nasaf jamoasi Gevarkani va o'ylashimcha Oybek Bozorov ham shu uchrashuvni Gevarkani bo'lib beradi final. Sizda qanaqa fikrlar? Men cho'chib OFK kubogining to'plari Husayn Norchayev gollarini bugun yana oshiradi. Bu o'yin nafaqat Husayn Norchayevga, balki o'sha ham Nasaf har bir futbolchisiga bu katta reklama bo'ladi. Sababi finalni shu skautlar kuzatadi, klublarni o'sha xo'jayinlari, OFK prezidenti ham kelishib kutilyapti o'yinga. Bu katta reklama bo'ladi. Bu o'yinda hamma futbolchilar o'zini ko'rsatishi kerak, borini maydonga tashlash kerak, harakat qilish kerak. Ajoyib. Keyingi mavsumni Osiyoni yoki Yevropani klublarida, top klublarida boshlasa. Suhbat yakunida man Nasaf jamoasi yigitlariga omad tilamoqchiman. Yigitlar, bu sizlarni qo'lingizdan keladi. Sizlar bundanda murakkab vaziyatdan chiqib ketgansizlar. Sizlarda xarakter bor, iroda bor. Bu narsani biz aniq bilamiz. Shunchaki buni borligini chiqib yana bir bor isbotlash qoldi xolos. Finalda omad. Biz uchrashuv haqida jurnalistlar yoki ikkalamiz o'z fikrlarimizni bildirdik. Baribir u finalda qatnashgan odamchalik biz u narsani sizlarga tushuntirib bera olmaymiz. Mehmonimiz yetib keldi, Murodjon aka Zuhurov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz Murodjon aka. Bugun o'sha Nasafni avvalgi 2011-yildagi final haqida ham to'xtalamiz, tarixga qaytamiz va bugungi Anqaraga qarshi o'yin haqida ham fikrlarimiz bilan o'rtoqlashamiz. Man birinchi savolni bersam, umuman olganda o'sha keling, mana o'tmishdan boshlaymiz, moziga qarab ish ko'rmoq xayrlidir deydiyu. O'zi aslida Afrika Kubogini umuman olganda o'zi bu xalqaro miqyosda bizni klublar o'ynagan birinchi final bo'lgan. Bizniki yarim finaldan yoq o'tmagan hozircha. Qani ikkinchi final? Bu ikkinchi final. Bu birinchi final bo'lgan. O'zimdan finali hissiyoti qanaqa? Endi hissiyoti buni butun mavsum bo'yicha kutadi bu final. Çünkü kütkenliğinden ki yani ahırı kalan taşlaşkı, doğru taşlaşkı, oynaşkı kısıyatı neyse bunu doğru tergeli konuş gibi de kısıyatı Peri Nasroyan bu olmuyordu, Kürket Kosyan bu olmuyordu. Yani kütleyen motivasyonu var sen bu olmuyordu. Altı oyunda karışkı no, bariyem bu oyunun içi, bariyem umurinde bitti konuşmak mı ne oyun. Ben tergeli konuş gibi, çünkü kısıyat burada hem mandıraj burada hem de bariyem targeti kuruladı. Ama neydi? Bir tamamen kıyım, bir tamamen ansam buldu. Çünkü yedik geldiğin ahlaki kadar taşa çıkardı. Eğer şu Nasaf futbolcuları sizden geldi değil, mesela
finalda uchta narsaga e'tibor qaratish kerak bo'lsa, ular nima bo'lsin deb so'ragan. Ya'ni nimani maslahat bergan bo'lardi Nasaf futbolchilariga? Uchta eng muhim narsa finaldagi. Hozirgi finaldagi? Albatta, hozirgi finaldagi. Birinchi navbatda murabbiy taktikasini to'g'ri qilish, qo'llash. Ikkinchisi kan narsasini qilish bajarishdi. Ko'rsatmaga to'liq amal qilish. To'liq amal qilish. Disiplina dedi-yu, o'sha intizom, tartib, intizom. Intizom kerak. Keyin uchinchisi, oxirgisi. Uchinchisi omaddan kerak endi bu yog'iga. Omadga bog'liq ko'p narsa. To'g'ri. Qaytadi, qirmay qoladi deyapti. Shunaqa ma'no bo'ladi. Biz futbolchilarimiz omaddor bo'lishini tilab qolamiz. Mana siz bugungi Nasaf, hozirda Bunyodkor klubida faoliyat olib boryapsiz va bugungi Nasaf jamoasini ham bilasiz. Nima deb o'ylaysiz? 10 yil avvalgi Nasaf bilan hozirgi Nasaf o'rtasida o'xshashlik bormi yoki bular umuman boshqa jamoalarmi? Yo'q, o'xshashlik yo'q. Birinchi navbatda 10 yil oldingi Nasaf tajribali futbolchi ko'p edi. Legionerlar ham yaxshi edi, tajribali. Ammo bolalar o'sha avji chiqqan paytda o'ynagan bo'lardi. Big formada, big formada bo'lgan payt edi. Endi hozirgi Nasaf yoshli, kuch ko'p, shijoati ko'p bolalar. Shuning hisobiga bo'lsa kerak, hozir farq shu. Bu tajribadan shijoat hozir. Qaysi bir kuchliroq deb hisoblaysiz? Endi shijoat bo'lganda tajriba yetishmasa, bu ham qiyin. Tajriba bo'lsa, shijoat yetishmasa, bu ham qiyin. Shunaqa moment bo'ladi, shunaqa joy bo'ladi hozir. Bu paytda na o'pti deb, na tajriba hisobiga yuki deb o'ylaydi. Ammo shu faqat shijoat, yugurib faqat ana qilish kerak, bu ham shunaqa payt bo'ladi, yugurish kerak. Jonni berib o'ynash kerak, o'shanda yuzda bo'lish mumkin. Hozir ularda Nasafda, hozirgi Nasafda shijoat bor. Hamma yoshda yuguradigan, kuchi to'la paytda yuguradigan paytda ularni hozir 90 ni 120 ni bo'lsa 120 ni yurish kerak. Tinish kerak emas. O'shanda biz tarqoshimiz bo'lsa bunday holasi. Fikrsiya qo'shimcha tarqasi o'sha shijoat hozir Nasaf futbolchilarida shijoat bor dedingiz. Bunga 100% qo'shilaman. Sababi hozir tarkibdagi hali birortasi bunaqa katta o'yinda maydonga tushmagan va sovrin ham yutmagan. Murojaatga kelsak, o'sha paytdagi Afrika Kubogining darajasi hozir o'sdimi yoki o'shunday ketyapti yana? Afrika Kubogi. Siz o'ylagan paytda menimcha kuchliroq edi Afrika Kubogi hozirga qaraganda. Endi hozir ham karantin, pandemiya hisobiga farq tushgandir. Lekin biz o'ylagan paytda 2011-yilda Afrika Kubogida hamma jamoalar kuchliroq edi men. Shuning uchun ham mana biz uyda o'ynashimiz kerak Hindiston komandasi bilan. Dempo o'ynashimiz kerak edi. Dempo play-offda Asadga o'ynagan, Stikov o'ynagan. Asad zo'r bir 2-1 2-0 yutgan zo'r bir uyda Asad ko'rasiz Qatarda bo'lgan. Shu yil Asad chempion bo'lgan, Osiyo chempionati ligasi chempioni bo'lgan. A biz bu yerda Hindiston komandasiga bu yerda turib turganmiz, bu yerda turib turganmiz. Endi farqda yana Asad bu yerda zo'r bir yutdi, Hindiston komandasi ikki chempion bo'ldi. Bizda Hindistonlik komandasiga bir yo'lda 7 ta yo'lda 4 turamiz. Bugun hozir taqqoslash qiyin-da, balki biz ham shu paytda shu liga chempionati ham shunaqa o'ynagan bilan balki teparoq chiqarmadi o'zi olmadi, o'shanda ma'lumot talab qildik. Solishtirish kerak. Lekin shu yerda ana shu AFKda kuchliroq bo'lgan hozirga qaraganda. Endi huzurda berish kerak. Nima deb o'ylaysiz? Bugungi finalda Nasaf jamoasi imkoniyatlari qanaqa? Final har doim 50 yil bo'ladi. Kimdir 60-70 yil yo'q. Har doim 50 yil. Ham bitta o'yin bo'lgani uchun hamma kuchim bor kuchim tashiydi. 50 yil. Bu yo'q omadga bog'liq. Endi o'sha murabbiyning taktikasi to'g'ri bo'lsa, to'g'ri bo'lib tanansa, o'sha hisobiga ham bo'lishi mumkin. Bu ko'p 50 yil. Kechizda oldin Yahya bilan biz o'zimiz fikrlarimizni bildirib bo'ldik o'yin haqida. Sizga oq qo'ymoqchi edim vaqtingizni chunki siz baribir o'sha o'yinlarda qatnashgansiz, bilasiz. Bu safar avval final Qarshida bo'lgan, bu muxlislar hammasi sizlarga kuch bo'lgan, qo'shimcha afsuski bu safargisi safarda bo'ladi. Bu futbolchilarga bosim o'tkazmaydimi? Bizni olib qarasa bir safar o'ynash osonroq tuyuladi shu paytda. Qanaqa paytda? Mana shunaqa davrlarasi katta o'yinlarda safar o'ynash osonroq bo'ladi. Hozir final bo'lgani uchun biz o'sha Nasaf 10 birinchi o'ynaganimizda
davlatim katta bo'lganda butun O'zbekiston tuanaqa temir yo'l mustaqil 20 yilligi ana bu turdi. Hammasi to'g'ri kelib qolgan, yutmasak bo'lmaydi. Hamma yoqda bu odam davlatini bo'lib, undan bo'lib. Endi hozir bularda faqat chiqarib yutishdi, anaqa davlatda yo'q. Hozir yetti o'ynasa, yaxshi o'ynasa, bonus olishim. Boshli bo'lib olsa, ular ham asabiylashadi. Arab komandasi, Bahrayn komandasi asabiylashadi, o'sha o'yin chiqmasi mumkin. Birinchi o'zi o'zi kerak emas deb hozir, birinchi navbatda o'zi o'zi kerak emas. Davlatni bargan bo'ladi. Nasab kelsa ham osonroq bo'lsa, biz bilganda. Arab klublariga qarshi ko'p o'ynagansiz, u kichkina sir emas. Ularning futboli o'stimi yoki hali ham o'sha Yahyo aytadi, u Bahrayn klubini anti-futbol namoyish etadi dedi. Chunki o'yinlarini kuzatdi, mayda futbollar Bahrayn futboli bilan Saudiya futboli o'rtasida farq juda ham katta. Masalan, trenddagi futbol Saudiyaniki bo'lsa, hozir arablarning orasida Qatar bilan. Bahrayn o'sha Bahrayn o'sha Al-Ahobaydagi o'ynagan davrdagi Bahrayn uslubi, ya'ni o'sha bo'ladi, noqulay terma jamoamizga ham mayda futbollar, anti-futbol, asabga tegishlar, shu arab futboli o'sha hozir Saudiya Arabistonida bor bunaqa, hali bu ham o'sha mayda yotib olishdi, vaqt cho'zishdi, bularda ham bor. O'ynagan paytda ham bitta gol bo'lsa bo'ldi, ketdi, yotib olib, vaqt cho'zib olib, futbol o'ynagisi kelmasdi odam ustasi bo'ladi, ya'ni bo'ldi, 90 deyiladi endi. Hozir endi aytaman, hozir men mana internetda o'qib o'tirdim o'sha statistikani, hozir arabda kimdir yozgan ekan, o'sha o'qib o'tirdim. Qaytaraz bu anti futbol ekan, orqada o'yin ekan, vaqt cho'zishga yaxshi bo'lar ekan, o'sha futbollari, yo'q, kichik futbollar, shu yerdagi o'qib o'tirdim, voz kechishdan avval. Nasafda o'sha guruh bosqichida boshqa darvozabon turdi, Abdulohid Ne'matov kelgan bu jarohat olgandan so'ng endi hozir Umidjon Ergashev turyapti. Umidjon Ergashev o'sha Ahalga qarshi o'ynayam, Limanga qarshi o'ynayam, kichik-kichik xatolarga yo'l qo'ydi. O'sha darvozabon haqida ham fikr bildirsiz. Endi darvozabon hali yoshli, hali tajriba kerak menga. Hali shu turda yaxshi tajriba yig'ish kerak, o'yin praktika bo'lishi kerak. Yani ki ben perspektive bağlı bir cümle vardı ki, nasıl bir cümle vardı? Perspektive bağlı. Bu yıl Ermeni bu ana kasıt. Sen o zaman ne yapıyorsun? En az yine. Bu yıl ben karakterim bu şekilde ana kadar şekilde doğmam da ne kalayım ben? Yumuşak bana şekilde ne var kariyende? Yumuşak bana yumuşak var. Yumuşak bana az gel kustu bana ciddi. Şimdi korunuşta yumuşak bana yumuşak var. Dileken, şuna ben şuna tüy var burası. Hani jahl chiqib paytib yo'q, unaqa ko'rmadim-da jahl chiqqanini. Endi bo'ldi endi unaqa emasda, u bo'ladigan narsa hamma deb. Lekin 90 emotsiyadan turadigan darvoza emasda, lekin kerak payt burcha qilsa bo'ldi, bizga kiramiz. Asosan ungacha ishon qolmasin. Ish qolmasin. Final oldida fikr bildiramiz, nima deb o'ylaysiz? Bu final uchrashuvida birinchi golgacha bo'ladimi o'yin? Bo'lishi mumkin. Hozir bitta gol hal qilish mumkin final. Sonuch agar arabda bo'lsa bitta gol. Bitta gol. Futbolda уже sen ko'rish ham ishtirok qilsinlar dedi. 90 agar boshda o'tkazib olsa aytonlar, boshda o'tkazib olsa ketdi, shundan ketdi. Ham faqat doktor chiqib uradi. Shundan o'yin tugab ham bo'lmay qolasan mana. Bitta gol hal qilish mumkin bitta o'yin emas. Bu final Nasafning yosh futbolchilariga nima beradi? Menga tajriba. Kimsa reklama. Hozir tajriba butun Osiyo ko'radi, agentga keladi. Tajriba chet elga chiqib ketishga oson bo'ladi. Agentga reklama bo'ladi, hozir agentni qaraydi. Men bora hozir yoshganman, bu yoshli qaraymiz kerakmiz kerak. Shaxsiyligi. Albatta, albatta o'qlash to'g'ri urush mumkin hozir. Ham tarix kiradi. Ham zo'r reklama. Reklama. Ham shuncha Çünkü her defa fitarken ben 2011 yılki galiba uçun ne mi bana rahmetten tabii yine sahip olsun. Yani rahmetli prezidentimize bize ki spark verdi ya. Hem de gitti de. Hem de gitti de spark verdi ya. Dinleyen ki hep gelirdi. Yani de kamera oyunu geldi ya. Yani de bu mükafat verdi ya. Yani de hoşuna kaldı. Yani mükafat yaptı bu yine de. Agar bugun Nasaf jamoasi g'alaba qozonsa, ularga ham yaxshi sovg'alar. Hozir oxirgi o'yinda qanday chiqqan?
o'sha payt spark chiqqan bo'lsa man o'ylashim bo'yicha bu yigitlar bunga loyiq, haqli. Chunki mana siz o'ziz ham bilasiz, moliyaviy ahvol murakkab bo'lishiga qaramasdan sizlar davringizdan keskin farq qiladi hozirgi nasab moliyaviy ahvol va sizlar ko'rsatgan natijanigacha yetib keldingiz. Endi buni isbotlash qoldi xolos. Biz umid qilamiz bu yigitlarga nasib qilsin shu moshina xursandchilikda minishsin va albatta finalni yutishsin. O'yin oldidan taxminiy natijangiz qanaqa natija kutyapsiz bugun uchrashuvda? Endi hada g'alaba kutamiz. Inshaallohda O'zbekiston nomidan. Inshaallohda o'zim o'ylagan o'sha yerda hariga mana azgina bor. Asab uchun jon qidirganimiz vaqtida bor azgina. Endi g'alaba qilib olamiz endi. Hisob, taxmin qil. Hisob 2 yil bor. O'sha 2011-yilda chiqmasin, 2 yil bor. Bilyapman. 94-chi yilda urushsin, bu tugasin shu bola. 2 yil bo'lib qolsin. Tashrif uchun kattakon rahmat. Latifmasdan kelganingiz uchun bugungi bahsda Ruzqul Berdiyev shogirdlariga omad tilaymiz. Xudo xohlasa yurtimizga o'sha Afrika Kubogi bilan qaytib kelishadi. Hozircha siz aziz muxlislar bilan xayrlashamiz, sababi finalga oz qoldi. Biz ham tayyorgarlik ko'rishimiz kerak, biz ham finalni ko'ramiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling. Olg'a nasaf. Olg'a nasaf. Kutib qolamiz g'alaba.